o'ldi ketdi demanglar. Eslaganda tirikmiz. Yaxshi yomon kunlarda madadkormiz, sherikmiz. Vujudimiz tuproqdir, gul ruhimiz havoda. Bizni eslaganlarning umri bo'lsin ziyoda. Tutash olam, tutash taqdirlar, inson ruhi va jismi. Bu tushunchalar o'rtasida abadiy kurash ketadi. Nega shunday ekan? Hech vaqtda o'ylab ko'rganmisiz? Bu haqda ko'rsatuv xulosasida. Hozir esa biz sizga atigi 33 bahorni ko'rgan bo'lsa-da, lekin o'zbek estrada san'atining rivojiga ulkan hissa qo'shgan erta so'ngan yulduzlardan biri haqida hikoya qilamiz. Toliman juda ham yaxshi do'stim edi. Va 95-yil Tolib guruhimizga taklif qilganimizda da bajonidil rozi bo'lib ishlaymiz deb o'zimizdan ijodimizdan boshladik va Shahzod ansamblini ijodi o'zini juda ham yaxshi qo'shiqlarini bizga taqdim etdi. Shu ko'z bilan gaplashishlarimiz ham bo'lardi ba'zi paytlarda. Tolib aka'ning shunaqa xususiyati bor ediki, ko'zingizga qarab turib, shu nima demoqchi bo'lganingiz fikrimni o'qib qo'yardi ba'zi paytlarda. Men aytardim, nimayman fikrimni o'qimas. Qattan bilyapsiz yoki mana shu gapni gapirishimni? Musama deb qo'yardi, hazillashib qo'yardi. Nuqul 5 ta o'qirdi. Keyin otasi aytdilar, "Yo'q, sen prokuror bo'lasan, mana yuristlikka o'qigin." deb aytdilar. Bir kun o'tirib aytdiki, "Dadajon, men yurist bo'lishim mumkin, lekin yurist bo'la olmayman." Nimaga aytganda, "Men hammani kuldirishdi, hammani xursand qilishdi yaxshi ko'raman." deb o'zi borib muzikalni ochilishda qarshida o'qishda kirdi. Артисту очень важно довериться композитору. Чунки, иногда бывает такое, что работаешь, тебе говорят, что все хорошо, да, вот ты даешь какую-нибудь свою идею. И потом понимаешь, что ну, человек не справился с задачей, он не признает это. Талиб никогда не был таким. yil Qashqadaryo viloyatining Koson tumanida tavallud topgan Tolibjon Quliyev bolalikdanoq qo'y boqib yurgan kezlarida qo'liga cho'p olib yerga turli xil nota shakllarini chizar edi. Kim bilsin deysiz. Balkim o'shanda musiqaga bo'lgan ishtiyoq, havas uyg'ongandir. Keyinchalik mana shu ishtiyoq orzuga aylandi. U Toshkent sari yo'l oldi. Shaxsat guruhida faoliyat ko'rsatib, bu yerda u musiqa bastalovchi sifatida faoliyat ko'rsata boshladi. Albatta bugun oramizda Tolib yo'q. Buni o'rni juda ham yaxshi bilmoqda hozir. Bundan ko'p emas bir 1.5 yilcha oldin ham Tolib bilan o'zimizdan yaxshi ijodlarimizni qilgandik. Endi bugunga kelib albatta nima deymiz? Hamma yaralgan qo'shiqlar yaralayotgan paytda biz shu tepada shu studiyada Tolib arvoh xursand bo'lib turibdi deb o'ylaymiz. Chunki yaxshi narsa yaralganida har doim xursand bo'lardi. O'zi juda ham bir beg'ubor bir nima desa bo'ladi? Xushchaqchaq yigit edi-da. Studiyada ishlayotganingizda ham sal charchab, bir ko'zingiz ketib qolib, narsa qilsa, eshikdan yugurib kelib turib olardi. Bunday qarab hammaga deb qotib turardi bir pas. Qarirdik-da bir pas kulardik, hazillar qilardi. Juda ham hazillari yaxshi edi. Ana hozir ham yaqinda mana yangi qo'shiqlar yozamiz, o'shanda ham studiyada bir esladik. Mana hozir Tolib qo'shiqlarni yaxshi chotganini bilib, menimcha tepamizda hozir shu xursand bo'lib turgan bo'lsa kerak ruhi deb eslovdi yaqinda. Tolib aka bilan birgalikda qo'shiq yozgan paytimizda Tolib aka aytardiki, shu qo'shiq yozgan paytimda menga shu yuqoridan berishardi, tepadan berishardi. Hattoki mana
Uyiga agar remontiga e'tibor beradigan bo'lsangiz, aynan bezagiga e'tibor beradigan bo'lsangiz, uyi shunaqangi bir ustalarni ishlatib remont qilganlarki, xuddiki mana men bu bulutdek osmondan qanaqadir bu yo'l ochilayotgandek qilib qilganda, ya'ni o'ziga xos dunyo qarash va o'ziga xos falsafasi bor odam edi-da. Ko'p gaplashardik, gaplashayotgan paytimizda aytardikki, "Saman, когда я работаю и смотрю наверх, для меня как будто с небес открывается портал", dedi. Ya'ni men uchun ochiladi tepaga yo'l dedi. Osmon qopqoqlari ochiladi. Osmon qopqoqlari ochiladi. O'sha paytda badanimda dedi, nima chumoli yugurgandek bo'lardi, chumoli o'rmalagandek bo'lib ketadi deb gapirib turdi. Dedi, "Mana qara" dedi. Qarasam haqiqatdan ham yunglar nima bo'lib ko'tarilib, "Yey" dedi tepaga qarab. "Berishyapti" dedi, "Yana beryapti" dedi. "Rahmat sizga" dedi. Yana yozib ketaverardi qo'shiq tepaga. Musiqa bo'yicha shunaqa yozardiki, musiqaga shunaqa yondashardiki, Tolib akam. Jon xalati bilan berib yubordi. O'ylaysizki, xuddi shu qo'shiqni yozib olgandan keyin Tolib bir hafta uxlasa kerak, quvvat qolmasa kerak, bir hafta uxlasa kerak, juda ko'p kuch-quvvat sarf qilardi deb o'ylardim deyman, lekin Tolib akam hech narsa bo'lmagandek 15 minutdan keyin ham yana o'shaqa turardi energiya. Juda ham ko'p edi, ichida olov juda ham ko'p edi. Bunda o'ganda ko'p qo'shiqlarni o'zi uchun yozgan. Buyurmadı baxt. Baxt menga buyurmadı çünkü hiç vaqti yok uylanishga. 6 oy bolam bilan qiynaldim. 16-chi bolnitsada 2 oy olib yotdim. Juda og'ir ahvolda 40 temperatura bilan olib ketdim, juda og'ir. Shundan keyin ham 4 oy yashadi. Onajon dedi, "Bitta qo'shiq menga Xudoim yuboryapti. Shuni aytishim kerak" dedi. Keyin aytdim, "Nima qilamiz?" dedim. Birdaniga 8 ta 9 ta bo'lib bir balo qilib meni dedi, "Muzikalarimni olib keling" dedi. Kelib Toshkentdan muzikalarini o'sha kuni o'zi olib ketdim hammasini shu yerdan sinmat qilib. O'sha kecha qo'yib bersak soat 2:30 3 gachasi bittamizni uyga qo'ymadi. Eshiklarni yoping dedi. "Mani yulduzlarim keldi" dedi. Yulduzlarimni achig'i keladi, men o'zim yozyapman. Bir qo'shiq yozib, muzikalari shunaqa menga yo'qdi, lekin muzikasi bor-da, nima deb yozdi men tushunmayman. Shuni yozib ketdi oxirgi qo'shig'im, bu oxirgi qo'shig'im mana. Bu mani bolam, xotinim, bola chaqqam silab ketyapman deb shu qo'shig'ini yozib ketdi. Xaming afsuski, oxirgi kasalxonada yozilgan ushbu musiqa muxlislarga yetib kelmadi. Chunki o'sha zahoti yoq musiqani yozib tugatgach, Tolib jon taslim qilgan edi. Uning ham oilasi, ham bolasi, ham bu yorug' olamda topgan eng katta baxti bo'lgan bu musiqa, iymonimiz komilki, Tolibning yurak torlarining eng chuqur, eng dardli, eng ehtirosli nuqtalardan yaralgan bo'lsa, ne ajab. O'limini sezgani 8 yil ilgari sezuvdi. 8 yil ilgari Xudo rahmati dadasi keldilar, Chinonzorda yashardi o'pillada. Keldilarda, "Uylantirishim kerak seni Tolibjon, nima qilib yurasan?" desa, "Dada, men bir tush ko'rdim, tushimda. Mani oyjonimni onlarga aytayapman, mani majbur qilyapsizlar. 8 yildan keyin men olamdan o'taman 33 yoshimda" dedi. Shunday deganlardan keyin, "Hech bo'lmasa sendan bitta farzand qoladi-ku, mayli uylangin" desalar, "Xo'p dadajon, men yulduzlarni yulduzi bo'lgan kunim o'sha kun uylanaman" dedi. Kurpalar qildim, shunday buxchalar taxladim, to'ylarini tayyorladim, chorshanba kuni non ushatib bo'laman dedi-da, bozor shanba kuni tushib ketdi. Chorshanba kuni butun san'atkorlarga to'y beraman degan edi. Lekin bu orzusi yuragiga qoldi. Shuning uchun men umid qilaman. Shu bolamni orzusini san'atkorlar yilma-yil, oyma-oy doim sizlar to'yib eslaysizlar, to'yib chiqarasizlar. Mandan keyin ham sizlar eslaysizlar deyman. Qo'shiqni esladingizmi? Men ham esladim. Menimcha, barchamizning qalbimizdan bu qo'shiq chuqur joy olgan. Lekin biz hamisha mana shu qo'shiq haqida xotirlaganimizda
onun kuy bastalovchisi haqida eslamaymiz. Aksincha, onun xonandasini yaxshi eslaymiz. Ming afsuski, hamma vaqt ham qo'shiq haqida gap ketganda, onun birinchi o'rinda xonandasi eslanadi. Ammo qalbini yem qilib she'r yozgan shoir va kuy bastalovchi ikkinchi planga chiqib qoladi. Kim bilsin deysiz. Mana shunday qo'shiqlarning umrboqiy bo'lib qolishining eng asosiy sababi shoirning qalbining og'riqlari va o'sha kuy bastalovchining dardlari, kechinmalari mana shu qo'shiqda aks etgani uchun ham bu qo'shiqlar manguga muhrlanadi. O'sha o'ynaysan degan qo'shig'imizni biz Nukus shahriga uchib ketayotganimizda samolyotda endi ob-havo bir yomon ob-havo bo'ldi, samolyot aeroportga qo'nolmay aylanardi shahar tepasida. Shunda Tolib bilan o'tirib, Tolib, "Ke, mana hozir shu samolyot qo'nolmayapti, baribir vaqtimizni bemalol ekan. Ke, bitta o'tiribdi qo'shiq yaratamiz, mashta o'tirib, samolyot kreslosida ikkalamiz bir-birimizga qarab, u kuyladi, men kuyladim. Shu bilan bir shu o'ynaysan degan o'sha payt 98-yil bir hit qo'shig'imiz yaraldi. Shu narsa hech esimdan chiqmaydi. Keyin Tolib uni o'yiga borib aranjirovka qildi, oxirigacha yetkizdi. Va naqorati ham shu o'ynaysan, men so'rab nimaga o'ynaysan? Chunki qo'shiq o'zi yengil, Tolib o'zi bir xushchaqchaq bola edi. Endi misol uchun xohlaganlar eshitsin, xohlaganlar raqsga tushsin. O'shaning uchun bir o'ynaysan deb nom qo'yamiz deb shu fikr berdi. Shu hech esimdan chiqmaydi. Shu qo'shig'imiz Nukus shahriga hech shu aeroport samolyotga qo'nolmay payt turib shahar tepasida aylanib turgan paytda yaralgandi shu qo'shiq. Tolib ikkalamiz o'tirib, endi qo'shiqlar yaralardi, o'yida yozardi ko'p qo'shiqlarni, kemang olib kelib eshittirardi. Aynan shu qo'shiqqa ikkalamiz o'tirib shu samolyotda yozgan edik. Juda ham bir o'sha o'ziga sig'mas bir sho'x inson edi. Nimaga shoshyapsiz Tolib aka, o'tiring bir pas, choy iching, dam olamiz mana. O'tiramiz, xorazmcha baraylab pishirib beramiz, osh qilamiz. Yo'q, men shoshib turibman. Tez ish qilmasam bo'lmaydi, qo'shiq yozishim kerak, vaqtim yetmaydi deb har doim shoshib turardilar. Shu hazilkash edi juda ham. Men seni olaman derdi. Voy, voy derdim. Endi sochib qo'ysa tegarmidingiz? Albatta tegardim. Chunki yuragi toza yigit edi. Masalan, insoniylik jihatdan o'sha nafaqat hamma tomonlama yaxshi inson edi. Yaxshi inson edi. Qarshiga ko'rgani bordik, kirib, qalay qarshindeyiz dedik-da, ya'ni qarshidan kelgan indeyizmanman deb hali kulishardik. Tolpa ham shunaqa dedi. Ya qarshindeyiz deb qo'yardi. Kirdimda, assalomu alaykum, ha, aka, qalaysiz, qarshindeyiz, yaxshi yotibsizmi deb ko'rishib, boshqa qildik. Saman dedi. U menga dedi, "Здесь война", deyapti, urush. Men yozishim kerak. Deyapti, u qay darajada miyasida ilhomlanib, musiqa to'planib ketgandi, shuni yoza olmayapti hammasini, lekin o'sha holatda ham 3-4 ta musiqa yozdi Tolib aka. Men fidoi deb yuqorida gapirgan gapim bejiz emas, bu odam haqiqatan nima dedi, butun vujudi bilan berib yubordi-da o'zini ijod uchun. En yaxshi bastakor Tolib Kuliyev. Tolib Kuliyev. Ye Tolib. Tabriklayman. Mana bu sovrin senga uka. Mana bu sovrin qanday ajoyib qizlar sizga sovrinni buyurishyapti. Tolib akam o'sha oxirgi daqiqasigacha qo'shiq bilan men hayotman deb qo'shiq yozib ketgan. Hayollarim olding meni, na kuylarga solding meni. Hayollarim olding meni, na kuylarga solding meni. Barbod etib halovatim, yurak torim chalding meni. O'tiraman, o'yranaman,
Tolgan aman hem yan aman, senin mavi gözlerini humar humar sağın aman. Ne gördü kocuk yazımın deyip şaşıp kalken. Hala dinlikte açtım dedi, göçte oldum yakılagan iken dedi. Ungeçe barıp maşınamını garajka koyup kelay dedip de şaşıp çıkıp da. Şaşıp çıkan da uydu kalıtı, maşınanın kalıtı televizörde üstüge kalken de özü çıkıp gitken İngilizce zaman kuflanıp kalken. Kuflanıp kalkenden ki taşkarge çıkıp kısasını karasa kalit yok. İyi uyka kalıp dedip uyka çapken, uyka çapken eşikde açılmadan koşunlar çıkan, hama ortakları çıkan, hama kigen şaşıp kalken. Spasatel çakırı olmadan bu masa pülüyen bugün. Kim birden üçüncü etajdaki koşunsu gelip kalken. İyi koşunu kep kalıp siz şehrden çıkaylık de birden çıkıp kalken koşunsu yan. Beçora yok çıkmak deseyem. Yoşlik kigen mi? Çapıp çıkayın. Nima bugün indi onun hudanı özü Allah çakırgen mi? Çıkkandan, bir de armatürden uçlagende, şu arkası bilen ketken armatüre ilinip durgen iken.